Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana biz 7 kundan beri Miraki sanatoriyasiga dam olyapmiz. Havolari juda ham bahavo. Salqin, so'ya, suvlari juda ham shirin. Yotoqxonalarni gapirmasam ham bo'ladi. Oshxonalari juda ham toza, akkuratli. Hamma narsa pishiriqlar, nima dietetskiy ovqatlari, hammasi shirindan shakar, kompotlar, tabiiy o'rik sharbatlari, yana nimani aytishim mumkin. Fizioterapiyalari bor, hamma narsasi joy-joyida. Xohlasangiz lечениясini olasiz, xohlasangiz yotoqxonalarga kelib yotasiz, damizni olasiz. Xohlasangiz ana tabiat manzarasiga chiqasiz, aylanishga, ekskursiyalarga olib borishadi. Hamma narsalar ko'p, yam-yashil, suvlar, bahavo joylar. Mazza qilasiz. Kelgan odam nima bo'lmay ketadi-da. Kelgani uchun xafa bo'lmay ketadi. Mazza qilib dam olib ketadi. Ajoyib joylar.